bismillahir rohmanir rohiym bismillahi rohmanir rohim ho'p yigirma yettinchi raqamda shayx sa rahimahullohga shunday deb savol berilgan ekan mana shu savol o'tgan safargi o'qigan savolimizga taalluqli ho'p o'tgan safargi biz darsimizda mana boshida mana shu savolni o'qiganimizda aytdikki o'zi aslida mana shu ikkala savol bir biriga taalluqli ekan yigirma olti bilan yigirma yetti bu oyni ko'rishlikka bog'liqda masalan ulamolar aytadi o'tgan safar ham aytdi buni har bir yerda o'zini matlai bor deydi ya'ni bu degani har bir yerda o'zini masalan oy ko'radigan bo'lsa ana shunga hukm qurilaveradi masalan bizni diyorlarda masalan tasavvur qilingki oy beshinchi mayda ko'rildi bo'ldi ana shu kun ro'za tutish kerak misol uchun aytyapman hozir endi saudiya diyorida masalan oy oltinchi kun ko'rildi endi ana shu kun ularga ro'za tutish kerak bo'ladi yoki turkiyada masalan oltinchi kun yoki beshinchi kun oy ko'rilgan bo'lsa ana shunga qarab ro'za tutishlik kerak bo'ladi hozir hukm mana shuni ustiga qurilib ketaveradi o'tgan safar xuddi mana shuni aytdikda bir inson boshqa bir shaharda bo'ladigan bo'lsa ana shu yerda bir kun oldin oy ko'rilgan bo'lsa keyin boshqa yerga o'tib qoladigan bo'lsa endi boshqa yerga o'tgandan keyin bu odam nima qiladi qaysinga qarab o'zini diyoridagiga qarab hisoblaydimi o'zini kunini yoki ana shu yashab hozir masalan boshqa saudiya diyoriga boruvdi mana tasavvur qilingki misol uchunda o'zi hamma yer to'g'ri keldi hozirgi kunda alhamdulillah lekin masalan misol uchun aytyapmanki saudiya diyoriga boruvdi masalan bir kun oldin keyin boshlangan nima qiladi ana shu saudiya diyori bilan bo'ladimi yoki o'zbekistonni vaqti bilan hisoblaydimi deganda endi saudiyani vaqti bilan hisoblaydi ana shularni ro'zasi bilan bir xil bo'ladi mana buni tushuntirdik agar Ayer... nima bo'ladigan bo'lsa bu odamga nisbatan mana shu musofir bo'lgan odamga nisbatan o'ttiz bir kun bo'lib ketsa ham ro'za tutaveradi ho'p noqis bo'lib qoladigan bo'lsa balki o'zimizni diyorda birinchi boshlanib keyin uyo boshqa yoqqa borgandan keyin keyin u yoqda boshlangan bo'lsa endi ana shu odamga nisbatan nima bo'ladi deb aytiladigan bo'lsa qazo qilib beradi dedik bir kun bir kun qazo qilib beradi dedik mana shu savolni yana xuddi shunaqa qilib takrorlayapti ya'ni bir aytuvchi aytsa deyaptida mana yigirma yettinchi raqamda shayx usaymi ia savol berilyaptiki endi nima uchun birinchi suratda birinchi suratda o'ttiz kundan ko'proq ro'za tutishga buyurilyapti ikkinchisida bo'lsa qazo qilinyapti degan ya'ni birinchisida de, masalan o'ttiz kundan ko'proq bo'lib ketdi o'ttiz kundan ko'proq bo'lib ketganligini sababi nima chunki boshqa yerda oy bosa, meselən, diyarıda, ay, keyin ko'rilganligi uchun o'zini diyorida masalan oldin ko'rilganligi uchun tutib bir kun oldin tutib qo'ygan endi boshqa yerga boruvdi ko'payib qoldi endi ikkinchi suratda bo'lsa qazo qilyapti masalan o'zini diyorida oy keyin ko'rildi boshqa yerda birinchi ko'rilgan edi boshqa yerga borgandan keyin nima bo'ladi endi ana shularni hukmida bo'lib qoladi mana shunga aytyaptiki end javob o'laroq e, inshaalloh qisman tushunarli bo'ldi o'zi asosiy maqsad mana shu ho'p nima bo'ladi asosiy maqsad deb aytiladigan bo'lsa ho'p birinchi sur'atda mana shu ko'p bo'lib ketadigan bo'lsa ham ana shu odamlar bilan qo'shilib tutaveradi ikkinchi sur'atda ya'ni masalan ro'zasi noqis bo'lib qolsa yigirma sakkiz bo'lib qoladigan bo'lsa to'liq qilib qo'yadi yigirma to'qqiz qilib qo'yadi oy yo yigirma to'qqiz keladi yoki o'ttiz keladida mana shu hijriy oylar mana shuni ham biling bu sizga foyda ho'p endi aytyaptiki fitaniya ikkinchi sur'atda qazosini qiladi nima uchun deyiladigan bo'lsa chunki oy yigirma to'qqiz kundan noqis bo'lishi kam bo'lishi mumkin emas yoki bo'lmasa o'ttiz kundan ziyoda bo'lib ketishi mumkin emas endi ana shu odam qazo qilish kerak ikkinchi suratda chunki oy ko'rilmadi oy ko'rilmadimi qazo qilish kerak bo'ladi deb turib aytyapti endi oy ay ko'rilmasa masalan tasavvur qilingki oy ko'rilmadi endi masalan ramazonda o'ttiz kun qilinadida keyin shavvolda hisoblanib ketilaveradi ho'p endi birinchi suratda biz unga aytdik ro'zangni ochgin masalan birinchi suratda deb turib qaysini aytyapti hozir mana aytyaptiki birinchi sur'atda ro'zangni ochgin garchi yigirma to'qqiz kun senga to'liq bo'lmasa ham chunki oy ko'rildi agar oy ko'riladigan bo'lsa inson ro'zasini ochishlik kerak farz unga endi bu odam masalan yigirma to'qqiz kun emas balki yigirma sakkiz kun tutib qo'ygan bo'lsa ham endi mana shu shavoldan bir kun ro'za tutib yuborishing sen mumkin emas deb aytamiz endi yigirma to'qqizdan noqis bo'lib qolgan bo'lsa sen ana shu yigirma to'qqizni to'liq qilib qo'yishing kerak deb aytamiz lekin ikkinchi suratda unaqa emas ikkinchi suratda sen ramazonda eding bir shahar masalan bir masalan o'zimizni diyorda hali ramazon boshlanmabdi boshqa yerga borguvdi boshlanibdi yoki bo'lmasa teskarisi o'zimizni diyorda ramazon boshlandi boshqa yerda hali boshlanmabdi keyin o'zimiz diyorda masalan ro'za tutdi boshqa yerga borgandan keyin, keyin, keyin İkincisi, sen, bolasen, ba, bir kun keyin boshlangan ekan ularga qo'shilib ro'za tutdi mana shuni aytyapti ikkinchisini teskarisi deyapti sen ramazonda bo'lasan endi bir shaharga boradigan bo'lsang oy u yerda ko'rilmasa sen nima qilasan deyapti ramazonda deb hisoblanasan qanday endi ro'zangni ochib yuborasan buzib yuborasan demak sen ana shu insonlar bilan qolishing kerak agar senga mana shu oy ziyoda bo'lib qolsa ya'ni bir ikki kun ziyoda bo'lib qolsa u xuddiki bir kunda bir kki soat ziyoda bo'lib qolganga o'xshaydi xolos deb turib aytgan tushunarli bo'ldi shekilli inshaalloh allohu